Endi to'g'risini aytsam, qarzim ko'p mani. Yo, pulga muhtoj emasman. Lekin qarz olishni yaxshi ko'raman-da. Ha. Maza qilaman. Hayot yanada go'zalroq ko'rinadi menga. Yo, mana qarz bergan odamni har kun telefon qiladi menga. O'shanda bu odamlarga kerakligimni his qilaman-da man. Masalan, qarzim bo'lmasa, kim telefon qiladi? Ha? Bitta onammi? Onam ham bekorga telefon qilmaydilar. Ha, qarzim bor. Pensiyalarini olganda keyin beraman deb 1 million olganman. Зато soppa sog'lom, tinchgina yuribman. Bilasizmi nima uchun? Chunki shu qarz berganlar har kun duo qiladi mani. "Ey Xudo, o'lib o'lib qolmasin, qarzini berib ketsin", deb har kun duo qiladi. Chunki mana sog' salomat maza qilib yuribman. Ha, shunaqa. كان حلمي في وجودك.